Assalomu alaykum chorvachi qo'zlari. Mana shu Greenford molchilarimiz kelgan ekan. Shuni bitta obzorni qilamiz. Xo'sh, bugun sanamiz 20-yanvar 2026-yil. Manzilimiz Tayloq tumani. Shu qishlog'i lakastaga aytilamiz, telefon nomer qo'yamiz, shu lakasda aytilamiz. Bu qishloq nomini ham o'zi bilmadik. Shu Tayloq tumanida xullas. Xo'sh, mana shu 21 bosh molchalarimiz kelgan ekan. Xo'sh, 3 ta Mickey Mouse bor mana bunaqa, qarocha, oq bosh, shoxli variantiniki. 2 ta limuzin bor, 3 ta Mickey Mouse. Qolgani hammasi Greenford. Molchalar yeb ichish zo'r, xudo xolasa mana hammasi ovqatlar yeyapti. Mana holatlari yaxshi. Narxlari 26 aytilyapti. Yana katta-katta xayriga kelishiladi. Baho 26 aytilyapti. Dastavka shunaqa nimalari ham bor. Kelishilgan holatda qolgan dastavkalari. Telefon nomer qo'yamiz. Kim qayerdan telefon qilsa, lakasi taylab beramiz. Telefonlashib kelib, yeb ichishlari mana hammasi xudo xolasa yeyapti. 2 ta limuzin, 3 ta Mickey Mouse bor aytilganiday. 26 million baho qo'yilyapti. Molchalar mana. Hammasi chiroyli mollar. Mana Mickey Mouse bittasi yana. Kimda kimga qiziq bo'lsa agar telefon nomer qo'yamiz. Telefon qilsalaringiz kelib molni ko'rib savdo qilib, kimga 2 ta kerak, 4 ta kerak, 5 ta kerak olib ketishlaringiz mumkin. Obshiga 21 bosh mol bor bu yerga. Ana shu mollar. Sog' bo'lasizlar. Kanalga obuna bo'lingizlar. Instagram, YouTube kanalimiz bor, Muxtor Usmonov degan. Shunga obuna bo'lsalaringiz, mana videochalar boraveradi. Sog' bo'lingizlar.